Amerika Qo'shma Shtatlarida mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri o'tkazildi. Bu haqda Washingtondagi diplomatik vakolatxonamiz xabar bermoqda. Ta'kidlanishicha, tadbirda Amerika va Kanadaning turli hududlarida yashayotgan vatandoshlarimiz ishtirok etib, ommaviy tomoshalar, dala sayillari, avtoulov paradlari, madaniyat va sport ustalarining qiziqarli chiqishlari namoyish etilgan. Bayram tadbirini ijtimoiy tarmoqlar orqali O'zbekiston, AQSh, Kanada va dunyoning boshqa turli nuqtalaridan minglab insonlar onlayn tarzda tomosha qilib borishgan. Avvalgi O'zbekistonning AQShdagi elchisi Javlon Vahobov, mamlakatimizning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Baxtiyor Ibrahimov hamda Nyu-Yorkdagi bosh konsul Kamol Ikromovlar nutq so'zlab barchani O'zbekiston mustaqilligining 30 yillik ayyomi bilan tabriklashgan. Shuningdek, so'nggi yillarda mamlakatimiz taraqqiyotini yangi yuksak bosqichga ko'tarilganiga hamda yurtimizda yangi davlat va jamiyat qurish uchun tarixiy ishlar amalga oshirilayotganiga, katta marralar zabt etilayotganiga alohida e'tibor qaratilgan. O'z navbatida Vatandoshlar jamoat fondi Vasiylik kengashi raisi o'rinbosari Ravshan Ermatov esa ezgu tilaklar tilab, mamlakatimiz tomonidan xorijdagi vatandoshlarimizga qaratilayotgan katta e'tibor haqida gapirib o'tdi. Shu bilan birga Ermatov yangi Vatandoshlar jamoat fondi tashkil etilgani, xorijdagi vatandosh uyushmalar bilan tizimli ravishda faol muloqot olib borish, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va jipslashtirish uchun yangi imkoniyat ochilayotgan haqida aytgan. Bayram tadbiri masofaviy tarzda bo'lishiga qaramay, unda ishtirok etgan san'at, sport vakillari, ijtimoiy hayotdagi faol insonlar o'zaro birdamlik ruhini ko'rsata olishdi.